Chet ellarda yurganda eng birinchi e'tibor etgan aybar ol endi yo'llarning chistoligi. Har kishi shulay aytadir. Menda safarda yosh bo'lgan kishi bo'laroq yo'llar nishi kerak, yo'l qirg'oqlari nishi kerak e'tibor etam. Hammani o'zimiznikine de e'tibor etarga bo'ldim. Mana Qozondan Shug'u yo'li yo'l qirg'oqlarida mana shunday shuplar, paketlar, bunda shiramni yaxshi indansa shopqanlar, lekin shu bit bir qoyada ketmagan. Шулай булгач, hech kimə də başqalarını qayıplab aytalar bit әле. Kishi ko'zindagi shupni ko'rasan, o'z ko'zingdagi bo'ranani ko'rmaysan deylar aybi. Ikki köpshakli transportdan da yaxshisi yo'q ekanini bilamiz endi do'stlar. Yana da men o'zimning yaratgan velosipedimda ham yana da qo'zg'aldik safarga.